Assalomu alaykum, akalar. Mana sizlarga Immer brendidan 7 kiloli avtomatlarni ko'rsatamiz. A plyusda ishlaydi. Экономичный. Tok экономичный. Bir yilga 120 ming, 130 ming so'mlik tok yozadi. 14 ta funksiyasi bo'ladi. Очистка барабана si bor. Eko rejimlari bor. Paxtali yuvishlar bor, смешанный. Aralash kiyimlar bor. Паровой tsikllar ham bo'ladi. Ularda ikki xil rangi bor. Bittasi to'q серый, bittasi ochiq серый. 3 yillik серийный garantiyalari bor. 10 yil motoriga garantiya beriladi. Bular sizlarga 2 350 000 so'm qilib beramiz. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar.